Ayol kişinin aytganini qilib bo'lmaydi. Ayol kişi bilen hiç oilada ayolingiz bilen maslahatlashmayın. Ayolingiz bilen biror bir narsani ortaqlashmayın degan tavsiyalar bizning tavsiya emas sizlar. Dinimizni tavsiyasi emas. Ayol bilen kengashadi, maslahatlashadi, gaplashadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilganlar. Hatto umraga ketayotganlarida birinchi o'sha Hudaybiyada borganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi umraga kirishlik to'sqin bo'lib qoldi. Kira olmay qoldi. Kofirlar, mushriklar qo'ymadi. Majbur bo'ldilar payg'ambarimiz sollallohu vasallam qaytishlikka. Qaytib ketamiz dedilar. Shunda sahobalarga chiqib aytdilarki, ihromdan chiqinglar, sochinglarni olinglar, olib kelgan qurbonliginglarni shu yerda so'yinglar, qaytamiz dedilar. Birortasi qimirlamadi. Birortasi jim turaverdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu gapni aytgandan keyin ular qimoqdilar. Shunaqa bo'ldilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xafa bo'ldilar-da ularga qarab aytdilarki, sizlardan avvalgilar ham o'zini payg'ambarini aytganini qilmasdan baloga, la'natga uchragan deb kirib ketdilar. Xafa bo'lib hujr o'zlariga qilib qo'ygan chodirga kirib ketdilar. Onalarimizdan birlari kirib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bular sizni gapingizni qaytarish ma'nosida emas, Ka'batullohni yaxshi ko'rib sog'inganligi uchun to'xtab turibdilar. O'zingiz chiqib sochingizni olib qiladigan o'sha ishlarni qilsangiz ergashadi" dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib sochini olgizdi, ihromlardan chiqdi, qurbonligini qildi, qolganlar ko'rdida ergashdilar. Sahobalar, tarixchilar aytadiki, mana shu onamizning maslahatlari, mashvaratlari bilan juda katta bir tarixiy voqea bo'ldiki, payg'ambari bo'lgan ulug' zotni nafratidan saqlandi. "Men payg'ambarman, menga Allohdan vahiy tushadi, sen nima deyapsan?" demadilar-ku. Quloq soldilar. "To'g'ri aytasan" dedilar. Demak, biz ham ba'zan mashvarat qilishga haqlimiz ayollarimiz bilan. Ularning gap so'zlariga quloq solishimiz, ular bilan maslahatlashishimiz kerak. Va albatta ayol kishi biz uchun o'ta omonat ekanligini, ularga zulm qilmaslik, ularni urmaslik. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ayollaringizni urmanglar degan ochiq hadislari bor. Urmanglar dedilar. Haqlari haqida gapirganlarida aytdilarki, "Kiysang kiydirasan, yesang yedirasan" dedilar. Demak, biz o'zimiz chiroyli kiyinib ayollarimizni o'z holiga tashlab qo'yishligimiz, o'zimiz yeb ayolimizni och qo'yishimiz kerak emas. Ko'p holatda shunaqa bo'ladi. Ko'p yigitlarimiz ko'chada ulfatchilikda, choyxonada eng sara taomlarni yeb uyga kelib bitta ko'k choy damlagin, ko'p ovqat yeb qo'ydim deb tish kavlagichni chaqirtirib o'tiradi, lekin bechora oila hech narsa yemagan bo'ladi. Mana bu narsa xiyonat. Payg'ambarimiz alayhisolam "Yesang yedirasan" dedilar. "Kiysang kiydirasan" dedilar. Aslida shunday bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolam shuni o'rgatganlar. Yesak yedirishimiz kerak, kiysak kiydirishimiz kerak. Va qabih so'zlar bilan so'kma dedilar payg'ambarimiz alayhisolam. Hech qachon qabih so'zlar bilan so'kib bo'lmaydi, ayniqsa ayolimizni azizlar, onasidan kelib so'kib bo'lmaydi. Umuman o'zi hech kimni onasidan kelib so'kib bo'lmaydi. Lekin eng birinchi keladigan so'z shuda o'zi. Eng birinchi keladigan haqorat shu o'zi. Biz o'zi tilimizni shunga o'rgatib olganmiz. Eng birinchi keladigan onangni deb keladi. Astag'firulloh. Hatto biz oilalarda yarashtirishda bo'lganimizda ham bu gap ishlanadi. "Ey, qo'ysangchi" deb turamiz. Ba'zan er xotinlarda yarashtirishda. Bu birinchidan qaynona, u ona hisoblanadi. Umrbod ona hisoblanadi. Shuning uchun ham qaynonaga kuyov bola umrbod mahramda uylanib bo'lmaydi. Ona qatoridada qanday qilib onani so'kish mumkin? Shuning uchun qabih so'zlar bilan so'kib bo'lmaydi ayolini hech qachon. Yuziga urib bo'lmaydi. Va hijronga qo'yish kerak bo'lsa, masalan, arazlashib qolib bir tarbiya qilay, joyimi boshqa qilay desa ham, bir uyda, bir hujrada yotib qilinsin dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, boshqa joyda emas. O'zi aslida ruhiyatga shu ko'proq ta'sir qiladi. Chunki joyini boshqa qilishlik uni tarbiyasida. Siz boshqa joyga chiqib ketgan ko'ra bitta uyda alohida bo'lib olishlik uni ko'proq ta'sirini beradi. Ana shuni Rasulimiz alayhisolam o'rgatdilar. Shuning uchun ayollarimizga chiroylik muomala qilishimiz kerak.